Assalomu alaykum, mani muxlis подписчик larim. Ertalabda ota-onadan duoni olib kelaverasizlar. Bardimda fayz berdi. Bu tomon mostdan kelishadi, bilasizlar, a? Shunday kelsalar chapda угловой da. Bu tomon пешеход. Mostdan kelish birinchi пешеход, shunday kelasizlar, yana o'ngda угловой da. Bardimda fayz man bor, fayz bor. Kelaverasizlar. Sotiladigan telefonlar bo'lsa ham olaveramiz. Planshet. Hamma narsa olaveramiz. Mana ertalab mana balla ochib bo'ldi. 571. Kelaverasizlar. Kimga qanaqa yangiliklar kerak? Hammasidan bor. Bitta pasportga bitta telefon. Oldindan to'lov yo'q, vaqtida bo'lsa пеня foiz tug'ilmaydi. Asosiy ishimiz naqd pulga. Narsa savdo ham bor, asosiysi naqd pul. Kelaverasizlar. Sotiladigan planshet, telefonlar bo'lsa olib kelaveringlar. Qimmatroq olamiz.